Biz Sardoba suv omborida yuz bergan tabiiy ofat bilan bog'liq mavzuga qaytamiz. Suv toshqini bo'lib o'tgan aholi punktlaridagi fuqarolar xavfsiz hududlarga ko'chirilib, ularga yetarli sharoitlar yaratib berildi. Yana bir e'tiborli jihati shuki, mamlakatimizning barcha hududlaridan yordamlar jo'natilmoqda. Bundan butun sirdaryoliklarning tabiiyki ko'ngli tog'dek ko'tarilgan. Bugun butun mamlakatimiz xalqining e'tibori Sardoba tumanidagi tabiiy ofat asoratlarini bartaraf etishga, suv toshqinidan aziyat chekkan yurtdoshlarimizga yordam ko'rsatishga, ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan bir paytda qo'shni Jizzax viloyati aholisi ham ushbu tashvishni o'z tashvishi deb bilib, hodisadan jabr chekkan aholiga yordam ko'rsatishga oshiqyapti. Ayni paytda viloyatning barcha tumanlari hamda Jizzax shahriga talofatdan zarar ko'rgan hududlardan minglab fuqarolar evakuatsiya qilinib, ijtimoiy soha obyektlariga joylashtirildi. Shuningdek, jizzaxlik oilalar ming-minglab sardobaliklarni o'z bag'riga olib, uylari to'ridan joy berishdi. Ayni paytda ularning salomatliklari kunu-tun malakali tibbiyot xodimlarining nazorati ostida. Shuningdek, tashkillashtirilayotgan saharlik va iftorliklarda xalqimizga xos olijanoblik va mehr-oqibat namoyon bo'lyapti. Ayniqsa, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi qoshidagi homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markaziga tadbirkorlar, fermerlar, saxovatpesha yurtdoshlarimiz tomonidan suv toshqini talofatidan zarar ko'rganlar uchun keltirilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak va pul mablag'laridan iborat muruvvat yordamlari to'xtovsiz kelib turibdi. Sardoba aholisini Jizzax viloyati qabul qilyapti. Mana shu aholini ham uyimizga olib ketamiz degan. Bizga hech narsa kerak emas. Oziq-ovqat ham, yordam ham kerak. O'zimiz hamma tashvishini, o'zimiz hamma demak yordamlarni o'zimiz ko'rsatamiz deb aholi murojaatlar qilyapti oilasiga olib ketish uchun. Yosh bolasi bilan, chaqaloq bilan kelgan oilalarimiz juda ko'p. Keksalarimiz juda ko'p. Mana roza Ramazon oyida roza tutgan fuqarolarimiz ko'p ekan. Mana bularga o'sha oilaviy muhitni yaratish uchun, hech qanday qiynalmasliklari uchun barcha zaruriy ehtiyoj vositalarini yetkazish uchun mana aholimiz ham juda katta safarbarlik bilan munosabat bildiribdi. Mana oxirgi kunda ichida viloyatimiz bo'yicha mana shu jamg'armamizga 1 milliarddan ziyodroq mablag' kelib tushdi. Undan tashqari fuqarolarimizni, yuridik tashkilotlarimizni beg'araz yordamlari olib kelinmoqda. Mani bugun eng ta'sirlantirgan narsa Safiya ismli 8 yoshli qizalog'imiz ham mana shu markazimizga o'zini shu o'yinchoq olish uchun yig'ib yurgan jamg'armasini kirim qilish uchun yuboribdi. Demak, saxovat ishida yosh tanlanmas ekan. Mehrning naqadar iliq tafti borligini bugun xavfsiz hududga ko'chirib kelinganlar yanada yaqqol his etishyapti. Shu paytga qadar bir-biriga begona insonlar mehr tufayli yaqin qarindoshga, aka-uka, opa-singil, jigar-go'shaga aylanmoqda. Bu mehr qalblardan mustahkam o'rin olib, ulug' xalqimiz qudratini yanada jo'sh urdiryapti. Bizi bag'ri kengligi bilan shu xonadonning egasi kelaveringlar dedi. Hammamiz shukr qilyapmiz. Kechasi bilasizmi, 2-3 kecha rahmat aytdik shu xonadon egasiga. O'zida nevaralar bor ekan, farzandlar, singillar, hamma oila kelgan. Meditsina xodimlari keldi. Ahvolinglar qanaqa? Dori-darmonni beryapti. Odamlarning yaxshiligi shunchalikmi? Bizda savob qiluvchi ko'p ekan. Bu nima? Saxovat peshalikdan. Hozirda markazda to'planayotgan turli jihozlar, uy ro'zg'or buyumlari va oziq-ovqat, sanitariya gigiyena vositalaridan iborat muruvvat yordamlari aziyat chekkan aholiga manzilli yetkazilmoqda. Shuningdek, markazga savob talab yurtdoshlarimiz tomonidan olib kelinayotgan ro'zg'or idishlari, ko'rpacha-yu gilamlar, qo'yinki kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan mahsulotlarning kelishi bir zum bo'lsa-da to'xtagani yo'q. Viloyatdagi adliya, davlat xizmatlari ham bu ishdan chetda qolmay, talofatdan aziyat chekkan fuqarolarga zarur bo'lgan hujjatlarni qayta tiklash va boshqa masalalarda yaqindan ko'mak va huquqiy maslahatlar ko'rsatyapti. Bunday sa'y-harakatlar, xayrli tadbirlar, muborak Ramazon oyida savob umiddagi yurtdoshlarimiz safini yanada ko'paytirib, ushbu sinovli kunlarni birgalikda hamjihatlikda yengib o'tishga, yorug' va xotirjam kunlarni tezroq yaqinlashtirishga xizmat qiladi. Yaxshilik va ezgu amal odamiylikning eng muhim sifatlari. Toshkentdagi Navroz majmuasidan 47 ta avtomashinadan iborat saxovat karvoni o'z manzili, ya'ni Sirdaryo tomon jo'nab ketdi. Ularning har biriga poytaxt aholisi tomonidan taqdim etilgan oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechaklar va gigiyenik vositalardan to ro'zg'or uchun kerakli jihozlargacha yuklangan. Eng muhimi, bolalar o'yinchog'i bo'ladimi, idish-tovoqmi, ko'ngildan chiqarib berildi. Maqsad bu buyumlar sardobaliklarga asqotsin.
ko'ngillilarimiz, volontyorlarimizdan kelishilgan holda bitta joyda yig'ilib tashkil qilsak maqsadga muvofiq deb kechadan boshlab shu xayriya markazi tashkil etildi. Mana bugunning o'zida biz ertalab 7 dan boshlab iltimos qilgandik kelishi. Soat 6 dan kelishi boshlashdi. Peshingacha 47 ta avtomobil to'la-to'kis Sardoba tomon yo'l oldi. Shundan 22 ta avtomobil oziq-ovqat mahsulotlari bilan va qolgan 25 ta avtomashinada gigiyenik mahsulotlar, ko'rpa-tushaklar bilan to'ldirilgan. Mana hozir kunda Sergeli dehqon bozori tomonidan tadbirkorlarimiz tomonidan 1 tonna un, 5 kilo makaron, shakar, yog' va shunga o'xshagan mahsulotlarni olib kelib yetkazyapmiz. Qabul qilish punkti esa qo'li ochiq insonlar bilan gavjum. Mashinalar qatnovi tinmayapti. Har bir kishi o'z imkoniyatidan kelib chiqib bu xayrli tashabbusga hissa qo'shmoqda. Hech kim qarab turgani yo'q. Juda ham minglab qo'ng'iroqlar bo'lyapti. O'zlarida mashinasi yo'qlar kelib uyimdan olib ketinglar degan. Mana kecha yosh bolachalar, kichkinagina bolachalar o'yinchoqlarini olib kelib beryapti, shuni jo'natinglar deb. Bunday kunlar inson irodasini toblaydi. Eng asosiysi bu sinovli kunlarda hamjihat bo'lish, xalq bo'lish. Xayr-saxovat tadbirlariga mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan turli milliy madaniy markazlar va do'stlik jamiyatlari ham qo'shilishdi. Poytaxtimizdagi Pushkin bog' hududida Sirdaryo viloyatida tabiiy ofatdan jabr chekkan hamyurtlarimizga ko'maklashish maqsadida yordam qabul qilish punkti tashkil etildi. Millatga qaramasdan rusmi, koreysmi, polyakmi, belarusmi, biz hammamiz qiyin paytda bitta xalq bo'lib, mana shu Sirdaryo viloyatida bo'lgan voqeaga o'zimizni mayda bo'lsa ham yordam bizdan yordam tegsin deb biz ham mana shu yerda harakat qilyapmiz. Men butun xalqimizga, butun vatanimga aytish kerakki, mana shu kunlarda hech kim bir-biriga qaramasdan yordam qo'l uzatsak, biz bir xalq bo'lib buni ham yutamiz. Hozirgi vaziyatni inobatga olgan holda faollar karantin qoidalariga rioya qilib, bolalar va kattalar kiyim-kechagi, ko'rpa-to'shak, oziq-ovqat, uy ro'zg'orida yaraydigan buyumlardan olib kelib topshirishdi. Ular 2-chi jahon urushi yillarida o'zbek xalqining ko'rsatgan olijanob harakati, minglab muhtojlarga boshpana berib, o'z yaqinlaridek yordam berganini iftixor bilan eslab, bugungi og'ir damlarda ular ham O'zbekiston umumiy uyimiz shiori ostida birlashib, yordam qo'lini cho'zishga tayyorliklarini bildirishdi. Hozir mana O'zbekiston umumiy uyimizda bekor etilmaydi. Hamma millatlar keldik mana bu yerga yordamga. Qo'limizdan kelgancha bugun xizmatimizni, yordamimizni olib keldik. Ushbu xayrli tadbirni muvofiqlashtirish vazifasi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi tomonidan amalga oshirildi. Turli milliy madaniy markazlar hamda do'stlik jamiyatlari tomonidan bizlarga murojaatlar kelib tushdi va albatta biz milliy madaniy markazlar hamda do'stlik jamiyatlarini muvofiqlashtiruvchi bir organ sifatida bu murojaatlarga o'z munosabatini bildirdik hamda qo'mitamiz binosi yonida ushbu aksiyani tashkil qildik birgalashib. Bugun bu yerga barcha respublika miqyosidagi Toshkent shahridagi faoliyat yuritayotgan milliy madaniy markazlar hamda do'stlik jamiyatlari o'zlarini bir xayr-saxovatlarini, o'zlarini bir ehsonlarini olib kelishdi. O'ylaymizki, Sirdaryo viloyati aholisi bu talofatlardan, bu ofatdan bir chuqur qayg'uga botmagan holda bir chiqib ketadi, chunki har doim O'zbekiston aholisi hammamiz qo'llab-quvvatlaymiz. Sirdaryo bizning, O'zbekiston nash o'xshidir. Surxondaryoliklar ham Sirdaryo viloyatiga insonparvarlik yordamining karvonini jo'natishdi. Viloyat hokimligi tashabbusi bilan boshlangan harakatga Termiz shahrining bir guruh tadbirkorlari ham ulush qo'shishdi. Vohalik tadbirkorlar xayrli ishga o'z hissasini qo'shishni diliga tukkan saxovatpesha insonlar ko'magi bilan Surxondaryodan yo'l olgan yordam karvonida kiyim-kechak, oziq-ovqat va poliz mahsulotlari, qurilish materiallari hamda yashash uchun zarur bo'lgan birlamchi vositalar jamlandi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, kecha Jarqo'rg'on, Qumqo'rg'on, Denov va Sho'rchi tuman hokimliklari Sirdaryoga yuk mashinalarida dastlabki 60 tonna oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berdi. 2 may kuni kechki vaqt Termiz, Angor, Muzrabot hamda Sherobod tumanlardan ko'mak karvoni yo'lga chiqdi. Ezgu harakatga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lgan yana ko'plab vohaning saxovatpesha insonlari sirdaryoliklarga ko'mak berish istagini bildirishdi. Qashqadaryodan Sirdaryoga insonparvarlik yordami jo'natildi. Aholini birinchi turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida un, yog, shakar, guruch, makaron, go'sht va qandolat mahsulotlari jamlanmasidan iborat bo'lgan bu ko'mak qudratimiz birlikda va hamjihatlikda ekanligidan dalolatdir. Shuningdek, viloyatdagi mavjud qurilish ishlariga mo'ljallangan 70 dan ortiq maxsus texnikalarning karvoni ham Sirdaryoga yo'l oldi.
Albatta bu ishlar favqulodda holatni bartaraf etishda ko'maklashish, bugungi sinovli kunlarda aholining og'irini yengil qilish asnosida bag'rikeng va matonatli xalqimiz yakdilligining amaldagi isbotidir. Andijondan navbatdagi saxovat karvoni yo'lga chiqdi. 20 dan ortiq yuk avtotransport vositalari bir joyga jamlandi. Birgalikda bir kuch ekanligimiz bunday holatlarni yengib o'tishda mustahkam iroda, qat'iy intizom va yuksak matonat bilan ishlashimiz yig'ilgan turli mahsulotlarda ham o'z ifodasini topdi. Andijonliklar, sirdaryoliklar bilan hamdardmiz. Ularni boshiga tushgan bu g'am tashvish nafaqat ularni kerak bo'ladigan bo'lsa butun respublika shu bilan birga bizni ham boshimizga tushgan bu dard deb tushunamiz. Shuning uchun biz ularni hech qachon yakkalab qo'ymaymiz. Andijon viloyati qanaqa yordam kerak bo'lsa berishga tayyor. Uylarimiz bor, kerak bo'lsa xonadonlarimizga qabul qilishga tayyormiz. Xalq birlashsa ulug'vor ishlarga qo'l uriladi. Sirdaryolik hamyurtlarimizning boshiga tushgan ushbu tashvishli kunlarni bir bo'lib yengishimiz albatta ko'rsatilayotgan saxovat tadbirlarida o'z ifodasini topyapti. Sardoba suv omboridagi holat va Sirdaryodagi yurtdoshlarimizga ko'mak ko'rsatish, kiyim-bosh bilan ta'minlash uchun viloyatdagi qator sanoat korxonalari ham beminnat ishlab kelmoqda. Misol uchun Oltinko'l tumanidagi mana bu tekstil korxonasi ham bir maromda faoliyat yurityapti. Belgilangan karantin qoidalariga amal qilib, mahsulot tayyorlanayotgan jamiyatda ish qizg'in. Zaxira ham yaratilib, birin-ketin Sardobaga yuborilyapti. Andijonda ushbu viloyatga karantin vaqtida aholi vakillarini qo'llab-quvvatlash maqsadida oziq-ovqat va zarur kiyim-kechaklar ortilgan karvon jo'natish ishlari muntazam davom ettiriladi. Samarqandliklarning insonparvarlik yordami ortilgan 4-chi avtoulovlar karvoni yo'lga chiqdi. Registon maydoni oldidan jo'nagan yuk transport vositalariga viloyat qishloq xo'jaligi tizimidagi tashkilotlar hamda Samarqand shahrining saxovatpesha kishilari tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari va turli xil kiyim-kechaklar ortildi. Oddiy insonlarimiz, dehqonlarimiz, tadbirkorlarimiz qo'ng'iroqlar qilishib, biz nima yordam kerak deb o'zlarining tashabbusi bilan mahsulotlar olib berib ketyapti. Albatta bu quvonarli. Xalqimiz mehr oqibatli xalq. Doim bir-biriga muruvvat ko'rsatib yashagan. Qolaversa vatandoshlarimiz el boshiga ish tushsa chetda qarab turmaydi. Bugungi murakkab va sinovli kunlarda ham bu fazilatlar yanada yaqqolroq namoyon bo'lmoqda. Samarqandliklar tomonidan Sirdaryo xalqi uchun insonparvarlik yuklari jo'natilishi davom etmoqda. Bugun erta tongdan Farg'ona Qo'qon avtomagistrali boshlanishida yuk tashuvchi avtomashinalar birin-ketin turna qator bo'lib saf torta boshladilar. Farg'onadan Sirdaryoga insonparvarlik ko'magi deb yozib qo'yilgan peshlavhalar ilingan avtomashinalarda bu gal qurilish materiallari yuborilmoqda. Mohir Ramazon kunlari har bir inson yaqinlariga muruvvat ko'rsatishga shay. Bu gal Farg'onadan Sirdaryoga 400 kubometr yuvilgan qum, 250 tonna sement, 3000 metr kvadrat qurilish oynasi, 4800 dona shifer, 120 ming dona pishgan g'isht yuborilmoqda. Sirdaryoning tabiiy ofatdan talofat ko'rgan hududlarini zudlik bilan qayta tiklashda bu qurilish ashyolari juda asqotishi tayin. Viloyat hokimligi sayyi harakati va tashabbusi bilan 3 kundan beri oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-bosh va ko'rpa-to'shak, boshqa turdagi mahsulotlar yuborilishi shu tariqa yo'lga qo'yildi. Tabiiy ofatdan zarar ko'rgan aholiga mana kecha kuni guvoh bo'ldingiz. Oziq-ovqat mahsulotlari, ko'rpa-to'shaklar va boshqa turdagi ko'maklarni mana kechadan boshlab karvonsaroy usul tartibida ko'maklash ishlari olib boryapmiz. Mana bugun guvoh bo'lib turibsiz, shu tabiiy ofatdan zarar ko'rgan aholiga qurilish materiallarini yetkazib berish jarayonida turibmiz. Avtomagistral bo'ylab turna qator oqib borayotgan avtokarvon safiga esa Besharixdan Qo'qongacha bo'lgan hududlardan yana qo'shimcha yuk ortilgan katta tonnalik avtomashinalar qo'shilmoqda. Farg'onaliklar nafaqat moddiy madad berishga, sirdaryolik hamyurtlarimizni ma'nan va ruhan qo'llab-quvvatlab turishga tayyorlar. Sinovlar aslida xalq irodasini, maqsadlar yo'ldagi qat'iyatimizni ham mustahkamlamoqda. Bunda bir jonga aylangan shu elning oqibati guvoh. Sirdaryo viloyatida ro'y bergan ofatni jasorat bilan yengishda fidoilik ko'rsatayotganlar orasida albatta namanganliklar ham bor. Bu borada bir qator tadbirkorlar beg'araz yordam qo'lini cho'zishmoqda. Namangan shahridagi mana bu tekstil korxonasi pandemiya sabab 1000 nafar oilani o'z qaramog'iga olgandi. O'tgan yili 10 million dollarlik mahsulot sotgan korxona joriy yilda 4,5 ming tonna tekstil mahsulotlarini ishlab chiqarishni rejalashtirgan. Eng muhimi, Sirdaryoda suv toshqinidan zarar ko'rgan yurtdoshlarimizga ham ko'mak berishga ahd qildi.
korxonamiz ham umumiy qiymat 250 million so'mlik bo'lgan gumanitar yordamni, ya'ni oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak, sochiq mahsulotlari, gigiyenik vositalarni gumanitar yordam sifatida Sirdaryo viloyati aholisiga mehr bilan aksiya nomi ostida yubordik. Biz mana shunday vaziyatlarda bitta kuchga, bitta oilaga aylanishimiz shart. Qurilish mahsulotlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan shahardagi yana bir korxona yil sari faoliyatini sezilarli darajada kengaytirib borayotgan ishlab chiqarish obyekti 70% mahalliylashtirilgan mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Tadbirkor talofat ko'rgan hududga qurilish materiallarini gumanitar yordam sifatida yetkazib berdi. Sinovlar yengiladi. Oqibat mehr esa hayotning ustuni bo'lib yashayveradi. Sardoba suv omborida yuzaga kelgan talofat va suv toshqini oqibatlarini bartaraf etish uchun bugun butun mamlakatimiz oyoqqa turgan. Bu jarayonlarda yoshu qarib chetda turgani yo'q. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi, xalq shoiri Sirojiddin Said rahbarligidagi bir guruh ijodkorlar sardobaliklar holidan xabar olishdi. Yangiyer shahriga ko'chirilgan aholi va bolajonlar bilan muloqoti ochiq, samimiy tarzda tashkil etildi. Bolajonlarga O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi huzuridagi ijod jamoat fondi mablag'lari hisobidan oziq-ovqat va gigiyenik vositalar hamda badiiy adabiyotlar tarqatildi. Yoshlarga kitob eng yaxshi sovg'a bo'ldi. Mana bizga kelib, kitoblar tarqatib ketishdi. Men bundan juda ham xursandman. Menga o'zi vatan quyoshi degan kitob rosa yoqar edi. Biz endi bu kitoblarni o'qib, hech ham zerikmaymiz. Albatta, bularning tashrifi juda ham bu xalqni xursand qildi. Kitoblarini qo'liga olgandan sevimli bolajonlarimiz o'qiy boshlashdi. Albatta, bu mana shu yoshlarimizning ma'naviyatini yuksalishga xizmat qiladi. Bugun O'zbekiston sardobaliklar bilan yakdil hamjihat. Albatta, el boshiga ish tushganida ijodkorlar ham mardu maydonlar safida bo'lishadi. Sirdaryo ahlining boshiga ish tushgan ekan, birinchi navbatda davlatimiz rahbari, muhtaram prezidentimiz rahnamoligida butun xalqning jipslanganini, millatning millat ekanligi, mana shunday kunda yurtning egasi borligi bilindi deb ustozlarimiz lutf qildilar. Men bu so'zlarga 100% qo'shilaman. Bu imtihonlar, bu sinovlarning hammasi xalqimizni, elimizni, farzandlarimizni toblaydi. Ofat va matonat. Bugun Sirdaryodagi tabiiy ofat nafaqat voha ahlining matonatini, bardoshini, xalqimizning metin irodasini sinovdan o'tkazmoqda. Mehr-oqibatli xalqimiz hamjihatlikda bu qiyinchiliklarni yengib o'tadi.